Mana qara, ana mahallamdagi Salohmi? Kecha ham rul ko'tarib yuruvdi. Sal tom ketib qolmagan buni. Yo'q, o'rtoq. Bu 6 oydan beri pravaga topshiradi. Ololmayapti. O'shanga sal Открываю двери без ключа. O'tiringlar bolalar, tashlab qo'yaman. Ay, yo'q, rahmat aka. Chiq, qabul bo'ladi. Sobir, sen oldiga chiq. Ha? Remen taqmaysan, bilasan, tez haydayman. Ketdim. Ani bola kasalmi? Mashina yo'q, nimani yuvyapti? Pravang bormi? Bor. Unda tushunmaysan. Ha, Saloh? Naq turibsan? Ko'rmayapsan, peshexodga yo'l beryapman. Ha? Bir pasda jentraga Malibu rul taqib olibsanmi? Amisan, Malibuni o'zi kecha olib chiqdim. Qara, salafani bilan turibdi. Ha. Bitta narsa qo'ydirdim, eshittiraymi? Ha. Ha? Seren rassali bo'lmasdi bunaqa. Red botdi, gayli ushisa. Gaplashamiz, davay. Voy, Malibu rulimi? Qocha, mashinamga nima teyapsan? Ag'ar Saloh kot. Sizdan kulaman. Saloh! Ha, Chorsuga tashlab qo'yishimiz bor edi. Vaqtim yo'q, qizimni o'qishdan olishim kerak. Sobir! Ha? Mashinam cho'ta yaxshi tortmayapti, moyini ko'rib ber. Bo'pti, ke, ke qilib beraman, ke. Chorsuga bo'lmasam o'zimiz tushib kelamiz, deysan. Voy, qara, rostdan qizini olibdi. Bugun o'qishdan vaqtli chiqibsanmi? Ha, ha, shunaqa. Issiq emasmi, konsernni yoqaymi? Yo'q, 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 tezroq uyga boraylik. Nima qilay? Men ham boshqalarga o'xshab mashina mingim keladi. Lekin prava ololmayapman. O, chorvaga zakaz. Bayram bo'lyapti.